Selamünaleyküm muhterem yurttaşlar. Hayırlı akşamlar siz bulundurlar. Hoş gelipsiniz Zekavat İntelektual oyunlarına. Yazgı Maksum Saralaşı'nın en sonki oyunu. Merhamet, bulundurlar cemaatini davrege teklif kılamız. Faylasuf Ümit Narimov Lütkuvali. Merhamet. Hukukşinas Lütf Hüday Verdiye, merhamet. Alakacı Hayatülle Rahmanov Lütkuvalimiz. Tarihçi Azamat Kabilov. Menajer Abdülaziz Sultanov Lütkuvalimiz. Ve cema serdarı Cabir Ahmedov, şifakar. Şimdi savar yuvargen muhlisler ile tanışı varayım. Ravşan Bey Mehmetcanov, Toru Korman'dan, Sarıvar Fayzulayev, Taşkent Tümeni'den, Akmalhan Hamidov, Pop'tan, Nezaket İsmail ve Bektemir'den, Agrabank Savalı, Taşbolet Aşurov, Kogan'dan, Gülşirin Kerimov ve Nevali'den, Mansurcan Koldaşıp Andijan'dan, Mergulanlik Farfat Umur Zakıf, Murat Marasulov, Saadet Cüreyeva Bukhara'dan ve Bilic Savalları. İntelektual oyunlarımızı başlayınız. Savunol Ulan, birinci round. Bugün yazgı mevsumunun halkılıkçı finali aldıda durupmiz. Final aldıdan bolu ötedigen songi saralash oyunu. Songi saralash oyunlarda Cabir Ahmedov cemasını korup organı kagenmiz. Bugün hem bana ama ahire nima boladı? Bugün bir saatten ki malum boladı bu hafta malumatlarımız. Yaşı oturursun mu Cabir Can, Ahir Canım hiç? Rahmat, Nurbeşik Rahmat. Dadıl bu sengiz kamaz zor boladı. Akmal Khan Hamidov. Pop tumanidan ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki 1941-yil 8-sentyabrda nemis qo'shinlari Leningradni qamal qilishadi. 872 kun mobaynida shahar dahshatli qamalda qoladi. Nemislar to'satdan havo hujumi uyushtirib, samolyotlar orqali bombardimon qilib turishadi. Kuniga 10-15 marta, balki undan ham ko'proq marta hujum uyushtirib turadi. Uzoqdan samolyotni kelayotganini tekshiradigan radarlar bo'lgan. Radarlardan ham kuchli 12 kishidan iborat maxsus guruh shahar atrofida navbatchilik qilgan. Ular hatto radardan ham oldin samolyotlar ovozini eshita olish qobiliyatiga ega bo'lishgan. Diqqat, savol. Bu 12 kishi qanday toifaga mansub kishilar bo'lgan? Vaqt ketdi. O'zingizni yaxshi, radar eshitish qobiliyati. Konservatoriyada o'qiganlar emasmi? Konservatoriyada o'qiydi. Qanday toifaga tushadimi? Kimlar derdi masalan? Musiqachilar kimlar deb so'rash mumkin? Musiqachilar ko'rishsami yoki ko'rmasdan eshitib aniqlash kerak. Bolalar emasmi? Bolalar yaxshi eshitmaydimi? Bolalar yaxshi eshitmaydimi? Turishda bolalar ishlatsam sal g'alati. Birinchi o'rinda kasallik bormi yoki sezadigan yoki konservatoriya talabalari toifa qanday toifa talabalari toifa kim deb so'raydi? Faqat eshitib o'tirish. Toifa deyaptimi bu tushmaydi. O'shaning uchun ko'z ojizlar juda ham yaxshi. Albatta, ko'z ojizlar eng yaxshi tushadi. Toifa degan savolga tushadi. Musiqachilari kasbini so'rash mumkin-da. Havodagi tebranishlarni sezadigan odamlar yo'qmi? Havodagi tebranishlarni oldindan sezadiganlar yo'qmi? Muhtaram boshlovchi, javob tayyor. Eshitamiz. Abdulla Sultonov edi. Marhamat. Qanday, assalomu alaykum hurmatli boshlovchi. Assalomu alaykum. Qanday toifa deyildi? Ko'zi ojiz insonlar uzoqdan turib yaxshi eshitishgan. Samolyotlar kelayotganligini. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Leningradda urushdan qolib ketgan nogironlar orasidan tanlab olingan edi ular. Ular kuchli eshitish qobiliyatiga ega bo'lgan ko'zi ojiz kishilar. Bir o'n olti soat.
birinchi savol sizlarga ancha qo'l keldi. Bu balkim yaxshidir. Balkim bilmayman, oxiri nima bilan tugaydi. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank tomonidan har bir o'yinda har bir yutilgan ochko uchun 1 milliondan 6 million so'mgacha muxlislar sovrin yutishmoqda. Bundan tashqari eng yaxshi deb topilgan savol egasiga 10 million so'm beramiz. Agrobank vakilasi, axborot xizmati rahbari Yulduz Fayzullayeva 10 million kimga topshirilishini bizga aniqlab beradilar. Salomatsiz Yulduz xonim. Assalomu alaykum muhtaram boshlovchi hamda aziz bilimdonlar va bizni o'yin jahon orqali kuzatayotgan Zakovatning ashaddiy muxlislari. Bugungi jamoaga chin dildan omad tilagan holda muxlislarimizga ham bir narsani eslatib berishdan charchamayman. Zakovatga original tarzdagi savollaringizni yuboring va doimgidek Agrobank sizning moliyaviy hamkoringizga aylanadi. Rahmat. Ana shu savollar, ana shu kitoblar doim yangraydi va bu muxlislarga yoqadi. Sizlar esa Agrobank bob savollardan topsangiz, ma'lum summaga ega bo'lasiz. Hisob 1-0 ketdik. 2-chi raundni e'lon qilamiz. Bilasizlarmi, shaxsan futbolga uncha qiziqishim o'rtacha-yu, lekin yoshlarimiz olimpiadada o'yinlarni boshlashadi. Ularga oq yo'l tilaymiz, g'alabalar tilaymiz. Birinchi marotaba olimpiadada olimpiada o'yinlarida ishtirok etsin. Ravshan Mamajonov, To'raqo'rg'onlik muxlisimizning savollarini. Marhamat, Zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Sandiqchadagining birinchisi Ibrohim surasidan iqtibos olgan. Ikkinchisi Yosin surasidan. Uchinchisi Haj surasi bilan, 4-5-si Arob surasi bilan boshlangan sandiqcha ichida yuqoridagilarni birlashtiruvchi bor. Diqqat, savol. Uni nimaligini aniq toping. Sandiqchada nima bor? 5-tami? 5-tikka variant hamsa. Hamsa bo'ladi. Yana nima bo'ladi? Yana boshqa bir aytaradan 5-tikka. Demak bu asar boshlangan. Boshlangan ismli nima? Doim aytilgan. Yana nima 5-talik narsa bo'lish kerak? 5-nima? Shaytanatchi. 5-ta qismdan iboratmi? 4-ta emasmi? 5-ta. 5-inchisi oxirida chiqqan deb aytmasam. Bugun hammasi bir kirish qismi. Yana nima bor 5-talik? Endi Navoiy. Birinchi ularda birinchi bir xil boshlanmaydimi? Navoiyni berganimiz yaxshiroq. Birinchi so'z anu hayratlar birorda birinchi so'z bo'lgan deb boshlangan-ku. Nima bo'lgandi? Birinchi so'z bo'lgan shunaqa ketmaganmidi xaratlar bir orada? Adashib ketmaylik. Adashib ketmaylik. Bular birlashtirgan shayxonat birlashtirib bo'lmaydi. Demak, shuni qamsa birlashtiradi. Bitta nomi yo'q, nomi yo'q. Birlashtirish kerak. Bitta nima chiqadi? 5 ta kitob chiqmaydi, bitta kitob chiqish kerak-ku. 5 tasi birlashtirgan shashmoq. Vaqt tugadi. Ha, muhtaram boshlovchi. O'zim javob berib ko'raman. Bizning fikrimizcha sandiqcha ichida Alisher Navoiyning hamsasi bor. Birinchisi Ibrohim surasidan iqtibos keltirish bilan boshlangan, ikkinchisi Yosin surasi bilan boshlangan, uchinchisi Haj surasi bilan, 4-5-si Arof surasi bilan boshlangan. Aslida sandiqcha ichida biz bitta narsa berganmiz, ularning soni ko'p. Ko'p. Uni nima ekanligini hozir bilamiz. Sandiqchada hammamizga mashhur bir asar borligini ham topdinglar. Birinchisi 1992-yilda yozilgan, ikkinchisi 1995-yilda bosib chiqarilgan, uchinchisi 1997-yilda, 4-tinchisi 2000-yilda, 5-tinchisi 2011-yilda yozib tugatilgan. Yuqorida esa har bir kitobning iqtiboslari qayerdan olinganligi aytilgan edi. Marhamat, endi sandiqni ochamiz va ko'ramiz u yerda Shaytanat kitobi bor. Bir hisob. Bir hisob. Ularni birlashtirmaysiz-ku? Nima qiladi birlashtirmas? Birlashtirmaysiz. Nima birlashtirmaysiz? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'yinga aytaylik. Keyin davom etamiz. Hali oldinda o'yin ko'p. 3-chi raund. Endi o'yin boshlanadi. 3-chi raund. Umid Narimov, hozir siz savolni qo'yilishiga e'tiroz bildirdingizmi yo? Yo'q. Jamoaning ichidagi
ichki holat mı bu? Nima uchun shaytanat? Emas. Emas degan narsaga muhokama davomida yetarli argumentlarimiz bo'lmasdan iqtibos. Bu variantdan qochib ketganimizga sal hayron bo'ldim. Mansurjon Qoldoshev. Asadlarni asraymiz va biz Mansurjon Qoldoshev andijonlik muxlisimizni savolini o'ynaymiz. 19-asr oxirlari, ya'ni 1870-yili savodxon kishilar ko'payishi bilan birga ko'z shifokoriga murojaatlar ham ko'paygan. Ya'ni ko'zidan shikoyat qiluvchilar soni ko'payib ketgan. Erisman degan okulist buni tagiga yetib sababini topgan. Ko'z kasalliklarini oldini olish maqsadida ko'z shifokori maktablar uchun moslamani ixtiro qiladi. Diqqat, savol. Erisman nimani ixtiro qiladi vaqt ketdi? Parta. Mana bolalarda mana burchak ostida turadigan, bolalar o'tiradigan, kichik sinflar o'tiradigan maxsus parta bo'ladi o'sha. Partani ixtiro qildi. Xo'p, bu birinchi variant. Balki masalan, oldin maktab doskasi endi faraz qilamiz, oq bo'lgandirdi, balki qora nima bilandir yozilgan. Va u teskarisini qilgan. Yo'q, mel doska yaxshi. Yozu qora bo'lishi kerak, orqa qora bo'lishi kerak, yozu oq bo'lishi kerak, shunda yaxshi ko'radi ko'z. Xo'p, demak, ko'z doskani qora qilganda charchatadi ko'zni. Bor e'lon qilganmi? Maktablar uchun deyildi, maktabda ishlatilishi kerak. Maktabni ichidan qo'yiladi. Masalan, qora qog'oz, sariqroq qog'oz deb o'ylayotgandim. Sham yoki nimadirlar yo'qmi o'sha vaqtda qorong'uda bo'lgan bo'lishi kerak. Yorug'lik, yorug'lik kelmadi o'sha. Deraza bo'lishi kerakmi? Tabiiy yorug'lik bo'lish kerakmi? Shu maktab mana kabinet bo'lsa qanaqa rangda bo'ladi? Doska bo'lmagan. Doska qanaqa rangda bo'ladi? Ko'kshoq bo'lsa qorani o'rdi. Hozir kelodim bittasini tanlayman. Birinchi kelgan variant. Parda yana o'ylaganmi yoki umuman doska bo'lmagan bo'lsa, qog'ozni ko'rsatgan bo'lsa, katta doskani o'ylaganmi? Lekin hali parta yaxshiroq. Mana bunaqali. Aldi tushundim, vaqt bo'ldim. Javob bermoqchimisiz? Marhamat, marhamat. Bizning fikrimizcha Erisman tomonidan o'sha maktablar uchun maxsus parta o'ylab topilgan va o'sha parta maxsus burchak ostida turadi, ma'lum bir burchak ostida turadi va o'quvchining ko'zini toliqtirmaydi. Mana shunday holatda turganda. Agar teks stol bo'lsa, ko'z toliqadi demoqchimisiz? Unday holatda, misol uchun o'sha yorug'likning tushishi man darsliklar kitoblarini turishi o'zgaradi holat. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Maktablarda ta'lim tarbiyada tekst stollarda yozib chizish natijasida ko'zga bosim ko'paya boshlagan. Okulist Fyodor Erisman degan inson ko'zga bosim kamayishi uchun uni ixtiro qilgan. Ko'z shifokori maktab partasini yaratgan. Partadagi nisha ko'zni charchatmasligiga olib kelgan. 2-1 hisob. Bugungi o'yinimiz ko'p narsani hal qiladi dedik. Yozgi mavsumda bugun bitta final qoldi dedik. Bugun final bu o'yindan keyin bitta final qoladi. Finalda qaysi jamoa o'ynashini bugun bilib olamiz aziz muxlislar. O'tgan o'yinda Bobur Yoqubov jamoasi 6-0 hisobida va bang natijasida 6-0 hisobida oldinga o'tib oldi. Bugun bu jamoa ham eng kam 6-0 hisobida yutish kerak. Buning uchun ular eng avvalo 5 ochkoni to'plash kerak. Keyin ular to'planishib, birgalashib hal qilishadi va kimdir bilan mana shu yerda yuzma-yuz o'ynaymiz. Bu kim bo'lishi mumkin? Buni hali hal qila olmasa kerak. To'g'rimi Jobir? O'yinga qarabmi? O'yinga qaraymiz birinchi. O'yinga ketishiga qarab. Avval 5 ochkoga yetib olaylik, keyin o'ylaymiz. Yaxshi. Ketdik. 4-chi raund. Jobir, jamoada yangiliklar yo'qmi? Shunaqa? Yangiliklardan biri jamoa a'zolaridan biri bo'lgan Abdulaziz yaqinda mana boshini ikkita qildik. Endi xudo xolasi yaxshiroq. Tabriklayapsizlarmi? Abdulaziz, tabriklaymiz. Rahmat. Endi qani? Sarvar Fayzullayev Kelesdan savol muallifi
marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Aha. Bugun hammamiz sandiqcha ichidagidan o'z maqsadimiz yo'lida ishlatamiz, foydalanamiz. Ammo bir paytlar ko'p hollarda bu ishni ombir bajargan. Albatta bu ombirni vazifasiga kirmasa ham. Diqqat, savol. 30-40 yillar oldingi holatdan kelib chiqib ayting, sandiqchada nima bor? Javob tayyor muhtaram boshliq. Marhamat. Bizning fikrimizcha sandiqcha ichida televizorni distansion boshqaruv pulti bor. Ilgari davrlarda mana shu ombir bilan buralardi kanaldan kanalga olish vaqtida. Marhamat, ochamiz va ko'rsatamiz. Televizion pult bor. Uchuber. Uchuber. O'tirib yillar bo'lsin televizorlarda pultlari programmaga oladigan joy bo'lgan. Shu burali tez sinib ketardi. Uni o'rniga bechora ombirni burab ishlatardik, undan foydalanardik. Ana undan keyin televizor yoniga ombir qo'yib qo'yiladigan bo'lgan. Mana Jobir qisman ko'rgan shikilli o'sha Garizon televizorlarning kichkina bo'lardi, oq-qora tasvirdagi. Temir joydan ombir bilan burab kanaldan kanalga olinadi. Hozirgi yosh avlod buni nimaligiga aqli ham yetib yetmay turibdi lekin. Xuddi shunday muhtaram boshlovchi. Ketdik, davom etamiz. Nimaligini tushunmadim. 5-chi raundni e'lon qilamiz. Savol yuborishdan charchamaydigan muxlislarga savol yo'llash hayotini bir bo'lagiga aylangan muxlislar bor. Ularga qoyil qolmay iloj yo'q. Kutilmagan mavzudagi savollar juda ko'p yuborishmoqda. Izlanuvchan muxlislar kutilmagan savollarni topishda o'zlariga yarasha ularning uslublari bor. Hamma savol egasi men uni bunday topdim, buni bunday topdim deb aytishadi. Agrobank savoli tushdi. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki. Agrobank savoli Umar Qodirov tomonidan yuborilgan. Umarjon, rosa sizga xat yozdik, lekin sizdan sado bo'lmadi. Lekin savolingiz o'ynalayapti bugun. Keyin safar albatta familiya yuboring, fotosurat yuboring, telefon raqam. Biz nima uchun telefon so'raymiz? Mana shu bog'lanish uchun. Ko'p bog'landik, bugungi javob bermadi. Balki O'zbekistonda mastur. Lekin savolni o'qiyman, qiziq bo'lganligi uchun. Chingizxonning bir nechta o'g'illari bo'lgan. Bir gal Chingizxonning xotinini dushman jamoalar o'g'irlab ketishadi. Keyin xotinini qutqarib olishadi. Faqat oradan 9 oy o'tib, u o'g'il farzandi dunyoga keladi. Chingizxon ko'p shubha, gumonlar bilan unga Jo'ji deb nom beradi. Jo'ji so'zi tarjimasida demak, o'zbekcha bir so'zni bildiradi. Birinchi yoqimli so'z. Savol: Jo'ji nima degani? Vaqt ketdi. Yoqimli. Begona demoqchi edi, yoqimli ekan. Begona va yoqimli emas. Allohdan berilgan nimadir emasmi? Bir sovg'a, bo'lg'a, tufa. Shunaqa mana. Mehmon. Keldi. Mehmon yaxshi so'zmi? Mehmon, mana g'oyibdan kim tushadi? G'oyibdan. Yoqimsiz so'z bilan bu. Birinchi o'g'il. Mana sovg'achi, sovg'alab ketyapti. Sovg'a tushadi, sovg'a. Tortiq degan. Hadiya, sovg'a bilan qarayapti. O'zimniki emas, boshqadan kelyapti. Ha, birovdan kelyapti. Birovdan kelyapti. Yo'q, otasiz tug'ilgan ma'nosida. Qutulish bilan bog'liq qanaqadir so'z bo'lsa, shubhadan qutulish bilan bog'liq so'z. Shubhadan qutulish nima bo'ladi bu? Shubhadan qutulish. Qayerda topilgan bu o'g'il farzandi? Yana qanaqadir yaxshi so'z bilan nimadir deydimi? O'g'il farzandlar nima deydi? Mukofot sifatida kelib qoldi bu. Mukofot emas, shunday, mukofot. Jajji kichkina. Mukofot. Jo'ji. Jajji, jo'ji. Jo'ji, jajji. Jajji. Suyunchi bo'lsa-chi? Suyunchi bilan. Jo'ji. Elchimi? Elchi. Elchi. Qaranglar, sovg'a, mehmon, elchi. Suyunchi rostami? Suyunchi. Suyunchi. Jajji. Suyunchi. 5ta variant bor. Qaysini tanlaymiz? Vaqt tugadi. Sovg'am? Marhamat. Kim javob beradi endi? Yana o'zim aytishimga to'g'ri keladimi? Ayting. Xo'p, deylik sovg'a degan ma'noni bildiradi jo'ji so'zi. Sovg'a degan javobingizni qabul qildik. Jo'ji so'zi o'zbekcha nima ma'noni bildirishini hozir sizlarga aytaman.
To'g'ri javob mehmon. Mehmon sizlarda bor edi bu variant. Mehmon variantini Umid Karimov aytdi, lekin o'tib ketdinglar. 3-2. 3-2 hisobida Javob Rahmetov jamoasi hozir oldinda boryapti. 3 savolni ular topishdi. 2 savol mana muxlislar tomonidan topildi. Umar Qodirov, garchi siz hech qayerli bo'lmasangiz ham, siz 2 million yutib oldingiz. Bizga qanaqa qilib o'zingizni shu savolni yuborganligingizni isbotlaysiz va bizga albatta chiqing, siz bilan murojaat uchun bog'lanishimiz kerak. Qolgan muxlislarga yana qaytarib aytaman. Aziz muxlislar, bizga savol yuboring. Savol bizga suv bilan havodek zarur. Mana savolni manbasi bo'lsin. Ismi sharifingiz bo'lsin, telefon bo'lsin, surat bo'lsin deymiz, lekin baribir chala-chirpa yuboruvchilar ham bor. Albatta qiziq savol bo'lgani uchun o'yinga qo'yamiz, lekin ko'p hollarda bunday savollardan voz kechamiz. 3-2, 6-chi raundni e'lon qilaman. Ba'zi savollarga o'yinda nima deydi? Javoblar to'liq bo'lmasa ham qabul qilamiz. Negaki nishob, mantiq o'sha bizni bergan javobimizga yaqin bo'ladi. Shuning uchun qabul qilamiz. Ba'zida yaqinday tuyuladi, lekin mantiqi uzoq bo'ladi. Bunday savollarni qabul qilmasak, ko'pchilik hayron ham bo'lib qoladi. Nega qabul qilmadi buni? Saodat Jo'rayeva o'g'illari Ruslan Ramazonov bilan Buxoro Prezident maktabi 9-sinf o'quvchisi ekan o'g'illari birga yuborishgan savolni o'qiyman. Tartib va intizomni xush ko'ruvchi nemislar Birinchi jahon urushi vaqtida har bir askarga bo'yinbog' taqib yurishni majburiy qilishgan. Bo'yinbog' endi hozirgidek uzun emas, shu oligi kapalak nusxaga o'xshagan, shu bo'yinga bog'lab qo'yiladigan kichkinaroq bir bo'yinbog' majburiy qilingan. U har bir jangdan oldin bo'lim boshlari tomonidan albatta tekshirib olingan. Diqqat, savol. Jangdan keyin nima ishga yordam bergan deb o'ylaysiz? Vaqt ketdi. Sanashgami, triklarni sanashgami? Jangdan keyin. Ha, o'liklarni sanashgami? Jangdan keyin yordam berish kerak. Ha, yo'q, o'zini o'liklarni ajratib yuborish kerak. Ya'ni yuzi qanaqadir anaqa bo'lgan bo'lsa, bo'ynida bo'lgan. O'likni tanish uchun. Ha, o'ziniki. O'zini askarlarni. O'liklarni. Yo'q, men bilmayman. Imijski aniqlashtir. Balki shunaqa variant bo'lgandir. Haligi o'lgan askarni bo'ynidan yechib olib olib kelgan, sanalgan nechta qurbon bo'ldi jangda. Ya'ni o'zi tomonidan nechta qurbon bo'ldi? Triklar va nechta odam qurbonlar sonini aniqlash. Endi nechta bo'lgan askarlar tartib va intizomni yaxshi ko'radigan nemislar haqida gap ketyapti. Tortib sudrab kelish qiyin. Prosta ximik ataka bo'lganda jangdan keyin balki qanaqadir yo'qotishlar xona variant bo'lsa ham. Bedarak yo'qolganlar bo'lishi mumkin. Bir kishi ikkitasini mana shunda bo'yinbog'idan o'sha jangdan keyin nimaga yordam beradi? Murdasini tashishda yordam beradi. Endi baribir tortib O'zini aniqlashni birinchi variantda aytdi. Menimcha o'lganlar o'sha triklar sonini aniqlash uchun. Sonini aniqlashdan ko'ra o'zini ajratish. Vaqt bo'ldi. O'zini ajratib bo'ldi. Vaqt bo'ldi. Diqqat. Nimaga buna qilasizlar? Ey, o'rgan olibsizlar, 1.5 minut o'ylashga. Yo, men o'sha javob beringlar. Gudok bo'ldimi? Tamom. Marhamat. Demak, bu bo'yinbog'larni asosiy ishlatishdan o'sha foydasi shundan iborat bo'lganki, bo'yinbog'larni soniga qarab o'sha yo'qotilgan askarlardagi yo'qotishlar sonini bilgan, ya'ni o'zida nechta askar jangda halok bo'ldi. Shuni sonini aniqlash uchun, tez va oson aniqlash uchun. Qabul qilamiz. To'g'ri javob. Jangda vafot etgan askarlarning bo'yinbog'larini yechib olib, sanashgan nechta askar o'lganini bo'yinbog' orqali bilishga to'g'ri hisob. O'yindan oldin albatta siyonga kelishdan oldin ertalab turasizlar. Xushnud sport bilan shug'ullanasizmi? Ertalab jet sport bilan shug'ullanasiz. Gimnastika. Gimnastika. Gimnastika yengil yo'lmi? Yengil. Badan tarbiya. Qilib qo'yaman shuni o'zi. Bir kun yetar. Intellektual o'yinga badan tarbiya zarurmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo, juda ham zarur. Juda. Masalan, oddiy mana oling shaxmatchilar,
tinimsiz sport bilan shug'ullanadi. Ya'ni sizni tanangiz sog'lom bo'lmasa, miya yaxshi ishlamaydi. U charchoqda miya umuman o'ylay olmaydi. Mana sizlar, men hamma yerda sizlarni haligi maratoninglarni misol qilib ko'rsataman. Turnirlar o'tkazamiz bir soha kishilari bilan. 1 soat, 1 yarim soatdan keyin hamma eslashni boshlaydi. Hamma iloji bo'lsa, yastiq bo'lsa, yotib olishni xohlaydi. Men doim shuni bilindonlarga aytaman, 14 soat o'ynaydi. 15 soat o'ynashadi ba'zan. Oddiy masalan. Qanaqa bo'ladi shu? Tushuntiringlar. Misol mana siz 14-15 soat qo'ya turing, mana uydagilarim yaxshi bilishadi. Agar o'zim o'ynagan o'yinlardan keyin borib, har doim uxlayman, soat necha bo'lsa ham. 4-5 soat uxlay olmasam, miyam portlab ketadi. Bu oddiy 1 soatlik o'yinda aytayapman. Endi siz 14-15 soat bahslarniki endi qo'ya turing, u ham hayajon, adrenalin, raqiblarni o'ylaysiz, savol. Bilasizmi, ko'pchilik ishonmaydi mana shu gapga. Bu albatta uzoq yillik mashqlar bunga yordam beradi, chunki chidamlilik kerak, charchab qolmaslik kerak. Ba'zan shunaqa bo'lganki, adashmasam 8 da boshlanib, kechqurun 12 ga yaqin davom etgan o'yinlar ham bo'ldi. Mana. Bunga endi faqat 14-15 soatga aylanmoqda. Bo'lgan. 16 soat bo'lgan. O'sha sportchilarga o'xshagan, Bobur to'g'ri aytayapti. Sportchilar qancha ko'p futbolda o'ynasa, soatlab o'ynaydi ular, mashq qiladi. Ronaldoni eshitdim, yaqinda 4 soat, kechikmaydi yana 2 soat. Shunaqa mashg'ulotlar qilar ekan. Shuning uchun ham u yaxshi o'ynaydi. Bu bilindonlar ham shuning uchun ham mana shu 14 soat, 15 soatlar mashq qilishadi va eng qizig'i unchalik charchashmaydi. Osonroq o'ynashadi, demoqchiman. Xo'p, ketdik. 4-2 oldinda sizlar, 7-chi raund. Bitta ochko olinsa, tamom. Biz vabank o'ynaymiz. Buni men hech kimdan so'ramasdan ham bilaman. Bosuvish kerak. Misol uchun buni topsagan bosuvish kerak. Blitzdan keyin u tanib. Qara, qayer tushmoqchi? Tushmasa to'g'ri. Gulshirin Karimova. Navoiy shahridan Gulshirin Karimova degan muxlisimizni savollari o'ynaladi. Bu Bobur Yoqub jamoasidan qolib ketgan edi mana shu savol. Oxirgi savol edi shu. O'ynalmay qolgan savol. Buni qarangki, Bobur o'sha paytda ikkala savol ham she'riy savol bo'lgan. Shuning uchun men sizga qulay deb aytganim, bu jamoani ichida ham she'riy yaxshi biladiganlar bor. Diqqat, savolni eshiting. Chiqinishi, chiqmishi, so'yi samo, yemishi bodiy sabo. Rishtai jonini mazbut, ushlasang bergay sado. Muazzamxon Mirsaid qizining bu chistoni aniq bir narsa haqida. Diqqat, savol. Uchistonning javobi nima? Vaqt ketdi. Chiqmishi so'yi samo, yemishi bodiy sabo. Rishtai jonini mazbut, ushlasam beradi sado. Bodiy sabomi? Chiqmishi. Bodiy sabo. Sabo bu shamol ma'nosida. Yemishi ovoz. Yani nima? Olov, demak, ushlab chalganiga yoki ushlagan emasmi? Nimani ushlasak ovoz chiqaradi? Nimani ushlasak ovoz chiqaradi? Haliga Havodan ovoz chiqish kerak. Nima yerdan chalinadigan chiqmishi so'yi samo. Nima degani u? Boshqatdan bitta o'qib o'ringlar. Chiqmishi so'yi samo. Xo'p, yemishi bodiy sabo. Shamollagan bodiy sabo. Ushlasang jonini mazbut. A, naymi? Nay. Ushlasang beradi sado. Qamishmi? Ushlasa sado beradi. Ushlasang beradi sado. Ushlasa sado bermaydi, ushlasa sado beradi. Keyin oxir nima edi? Shotlandlarniki emasmi? Balinka. Ushlasang berar sadomi shunaqa. Chiston. Ushlasang beradi sado oxir. O'rtoqlar, nimani ushlasak ovoz chiqaradi? O'rtoqlar, nima? Musiqiymi? Nima? Anaqa shamol bilan ovoz chiqaradigan narsani topinglar. Shotlandli bo'ladi. Shamol bilan ovoz chiqaradigan narsa. Qamishmi? Naymi? Detskiy igrushkalar bor-ku. Detskiy igrushka. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Umid Narimov javob beradi. Umid Narimov. Balki qordir. Qor degan javobingizni to'g'rimi noto'g'rimi qabul qildik. Bo'ldi, endi to'xtab turinglar, sizlarning javobni oldik. Biz esa to'g'ri javobni tashqaridan olib kiramiz. Marhamat. Bu varrak. Varrak. Chiqmishi so'yi samo, yemishi bodiy sabo. Rishton joni mazbut, rishtai joni mazbut. Ishlasang
برگی صدا رشته جانه جانه مزبوط دیگنه اونه جانه قوله ده سینه قولین ده دیگنه اونه جانه او سینه قولین ده بند قلنگن دیلده معناسه شنده توره او چه ساب سیلر ده حاضر تورتو او چه ساب بربر آلدن ده سیلر خوشم چه وقتی لرم بار ایرکن بیمالال اوین سیلر بولده سکیزین چه راونده ایلان قلمیز ادبیات ادبیات سنسلردن سوردم رشته جانه نمز بود دیگنه جانه سینه قلینده دیگنه جانه سینه قلینگه بند قلینگن دیگنه یکن منشو اوچ سوزده معناسه ورک ایده بو خانه بود گتت بلیز سیلرگه بلیز تیارلنگن موضوعسه ناعادتی صورتلر سل غلط را صورتلر دماغچه بر الگه معنا جهت دن بو نوه آقمه قرمه یمن سل باشقا چرا دماغچه ده سوال کرگنده وزیلر بلواله سل برینچ سوال مخلیسه معروف خوجایوه دن آلتن کلدن آلنگن منشو مخلیسه همیزی سوال داره صورتلر بار Bu surette naadeti kose tasvirlengen. Bu ular için antika kose yeselgen. Saval, kimler için de böyleyiz? Vakti. Moylova borlagen, aslında ondan da ne kadar duyuyor? Moylova. Moylova. Moylova borlagen için de. Yaşbolla için bu sence. Yaşbolla için bu sence. Yaşbolla için bu sence. Yaşbolla için bu sence. Bu mənə əftli borçu. Kose bu, sürçülüyü kosan uzda içədir. Anna qəsik qutar, çəşkə yənməz, deyə bu, kose. Vaxt boldu. Oyləşimiz ki, bu, moylovli insanlar üçün molcəllən gəl. Aha. Bu çiğin içkəliyə gəldi, maqçısı da, hə? Yo, mənə bu yerdə məxsus, ikdə qanatçı qoxşa gəncəyi var, şu moylovunu tosib duruş üçün, bəlkə. Yaxşı, doğru cavab isə, kasmalatlar üçün, kasmalatlar gəl. Mülcəllənqən, eyni geçkəndə o su cüddəyəm, səkin aqadı və mənə şi uçudan şorvalarını xoplab-xoplab içərəkən. Naadətiyliki şi yerdə. Toru torxsav. Toru torxsav. Xoş, toru tor oyun eyni qızğın paytıqə yaxınləşə yapmız. و بس دامی تامز توپ کزنچ راوند. اگر شنید ایت وقتی آمدم از کل دیگه نه بلیتس اگر چیکنه ده و بانک ده و بانک ده دماغچه. پیان همه سوال ل ادم یکس توپس بوله دیگه سوال در. دیگه شکرده مس مراد مرا سولف عمر قادیر به دوست بیام منزلیم یوک تلفنیم یوک مرحمت زکاوت صندوقچه سوال بچکنسن کنچی جهان اورشیلرده، وزبیک پختسی که تلاب برمون چه پسیده، همه قارنده غمیگوت کتده، پخت میدانلر قسمان قسکارترلیب، اورنگه ترلیخل سبزواتلر ایکل باشلنگن، سامرکانت نین نرپای و بلنگور تمالر دللرگه صندوقچه ایچیدگی محصولات ایکلگن، ایلگره او محصولات SSSRدگی باشقا بر ریسپوبلیکه دن یورتمزگه آلب کلی نرده. او رشت فیلی اونه کلیشی توختب کلگن نرپای و بلنغور دلالرده یچترلگن بو دل محصولاتی تفیلی اخالمز انچه تیتیک یورگن. دقیق سوال صندوقچه ایچیدگی
mahsulotni toping. Vaqt ketdi. Qandlarlarga, qandlarlarga masalan, qandlarlarga. Qandlarlarga demislar bosib olgan bilasiz. Nima? Kartoshkami? Qandlarlarga emasmi? Shakar olgan, shakar. Mashit nimalardan qilgan bo'lsa, qandlarlarga shakar olgan. Ketib yurgan. Qaraylar. Ana qaraylar, qaraylar mana. Makka Jo'xori Sovet ittifoqiga Makka Jo'xori qayerdan olib kelingan? Kubadan kelgan. O'rtoqlar, to'xtanglar. O'rtoqlar, bulung'ur nimasi bilan mashhur? Mayizi bilan mashhur, kartoshkasi bilan mashhur, nimasi bilan mashhur yana. Bulung'urni davlatga yetishtirish to'g'risida gap bor. Nima tetiklanadi? Tetik yuradi odam. Tetiklanadi, shakar olinadi-da, shakardan, qandlardagidan shakar. Qandlarlarga Ukrainada bo'lgan o'sha vaqtlar. Ha, yaxshi variant lekin. Haligi O'tkir Hoshimov asarida ham lavlaga yetishtirishadi-ku urush paytlarida, hali ocharchilik. Bulung'ur va narpaydami? Lekin bulung'ur kartoshkasi bilan mashhur-ku. Kartoshka mashhur. Kartoshkada undan ham mashhur. Eng mashhur kartoshka bulung'ur. Ya'ni Belarusdan kelgan bo'ladi-da shunda. Agar shu fakt bo'lsa, o'sha yil oziq ovqatda, oziq ovqatda, oziq ovqatdan tashqari narsa bo'lishi kerak emas-ku. Yo'q. Tugadi. Nima aytamiz? Vaqt tugadi. Kartoshkani aytaylik. Xo'p, ko'pchilik bitta versiyaga yondashdi. Xushnud aytib ko'radi o'sha versiyani. Marhamat. Qo'shimcha vaqtingizlar ham bor, sizlarni bemalol o'ynasangiz bo'lardi. Marhamat, javob bersib beraveringlar. Keyingi olib qo'ygan bo'lishingiz ham mumkin. Oxirgi jabhaga. Marhamat do'stlarim. Xo'p. Xursandchilik bilan Xushnud Xudoyberdiyevni tinglaymiz. Xo'p, bizda ikkita variant bor. Qaysi ekan? Kartoshka va lavlagi. Qaysi biri deb o'ylayapsiz? Urush paytidan kelib chiqing-da, ayting deyildi. Urush paytidan bo'lsa. Diqqat. Bulung'urda, endi Samarqandda, Bulung'urda juda mashhur kartoshka, juda ham Bulung'ur kartoshkasi bilan juda mashhur. Va u juda ham to'q tutadi, kaloriyasi juda ham baland. Shu sababli kartoshka degan variantni to'xtatdik. Qabul qilamiz. Va aniq javobga o'tamiz. Urush mahali ayrim mahsulotlar kamligidan odamlar turli xastaliklarga chalinishgan. Sandiqcha ichidagi mahsulotsiz aholi kamqon, tez toliqadigan bo'lib qoladi. Marhamat, ochamiz, uni ichida nima borligini ko'ramiz. Qizil lavlagi bor. Ham lavlagi ham javoblari qabul qilinadi. To'g'ri besh. Sizlar o'zingizlar bilmagan holda o'yinni intrigasini oshirib yubordinglar. O'zingizlar bilmagan holda bu juda zo'r o'yin bo'layotganligidan dalolat. Diqqat. Diqqat. Qo'linglarni qo'lga beringlar. Atrofdagilar olqishlar. Ketdik. 10-chi raund. 10-chi raund. Farhod Mirzoqov. Toshpo'lat Ashurov, Nazokat Ismoilovalardan 3 savol qoldi. Farhod Umrzoqov ko'proq ehtimolga o'xshayapti. Aha. Farhod Umrzoqov Marg'ilondan. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki. Farhod Umrzoqov mana shu yigitcha Marg'ilonlik muxlisimizning savoli. Ekranda u yigitdan savol ham bor. Suratli savol. Marhamat. Bu ko'cha Yaponiyaning Hokkaido shahrida suratga olingan. Ko'chaning tepa tomonida, o'ng tomonda ham, chap tomonda ham nimadir belgi berilgan. Qandaydir pastga belgi berilyapti. Bu asosan kimlar uchundir qilingan belgi? Hokkaido orolidan kelib chiqib ayting, bu qanday belgilar? Vaqt ketdi. Qor yog'ganda yo'lni ko'rsatish uchun, qaruvchilar uchun. Yo'lda chekkasini ko'rsatib turish uchun haydovchilarga, qor yog'ganda hamma yoq qor bilan to'lganda yo'lni chekkasini haydovchimi yoki yo'l tozalovchilarmi? Farqi nima? Umuman, haydovchi yaxshi. Yo'l tozalovchi nima? Yerga tushdi, ko'rib oladi-ku. Juda katta nimada? Voy, yo'lni tozalovchi pastga tushsa, ko'rib oladi. Haydovchi bo'lsa, hamma joy daraxt bo'lib, ochiq joydan ketursa bo'lmaydimi? Yo'q.
tepa bo'yi qor bo'ladimi? Hamma joyda tepa bo'yi qor bo'ladi, juda katta 3 metr qor bo'ladi. Qor va tuman, qor va tuman Hokkaido juda ham ko'p qor yog'adi. Tuman bo'ladi. Yo'lni chetini ko'rib turasiz, shu chetga chiqib ketmaslik uchun. Agar daraxt bo'yi qor yog'adigan bo'lsa, unda qor tozalovchilar uchun bo'ladi. O'tdan haydovchilar yura olmaydi-ku. Anaqachi, dalne bo'yi ishlar, uzoqqa qatnaydiganlar. Nima farqi bor? Haydovchilar anaqasi tepib qolmasligi uchun tepasi. Mana yordamimiz bor, yordam olaylik. Ko'rsatib turibdi. Bir daqiqa yordam. Yo, Rostan ham tiq, qarag'at most bo'lsa, most tegi tiqilib qolmasligi uchun. Vaqt tugadi. Bir donagacha. Oy bolalar, zaldan yordam olmoqchimiz. Klub yordamini beramiz. 20 soniya muhlat. Qarang, mana bu liniyani ko'rsatib turish uchun haydovchilarga liniyadan chiqib chiqib ketmaydi. Haydovchi uchun o'sha tuman payti deydi adashmasam, faqat bitta daraxtsiz variantni ko'rib turibman. Javob berasizlarmi yo qo'shimcha vaqtingizni olasizlarmi? Shuni Xudoy berdi, aytib. Marhamat, aytib ko'rsin. Demak, Hokkaido orolida yog'ingarchilik juda ham ko'p bo'ladi. Ayniqsa qorlar ko'p yog'adi va tuman quyuq tushadi. O'sha paytda haydovchilarga yo'lning cheti qayerdaligini orientir olish uchun, mo'ljal olish uchun mana shu belgilar kerak. Yo'l chetiga chiqib ketmasligi uchun. Qalin qor va o'sha qalin tuman tushgan paytda. Qabul qilamiz. Va aniq javobga o'tamiz. Sizlarga javobni aytishdan oldin yana bir suratni ko'rsatamiz. Diqqat qilinglar. Kim qarsa chalayapti? Hali savol o'qiganim yo'q. Hokkaido orolida qish fasli juda qattiq keladi. Qishda juda ko'p qor yog'adi. Bu belgilar qor kuruvchi avtomobillar uchun yo'lni chegarasini ko'rsatish uchun edi. Hisob 4-6 jamoa yutqizdi. Bugun jamoa 4-6 hisobda yutqizdi. Ravshan Mamajonov 1 million so'm bilan taqdirlanadi. Olqishlar. Marqo berib 2 million so'm. Gulshirin Karimova 3 million so'm. Muxlisa Ma'rifxo'jayeva 4 million so'm. Murat Karasulov 5 million so'm, Farhod Umrzoqov 6 million so'm bilan taqdirlanishadi. Bugungi mana shu o'yinimiz, intriga bilan o'tgan o'yinimiz bilimdonlarni mag'lubiyati bilan tugadi. Bu degani finalga Bobur Yoqubov jamoasi chiqadi. Olqishlar qo'yamiz, tabriklab qo'yamiz. Eng yaxshi savolni aniqlashimiz kerak. Yulduz Fayzullayevaga so'z. Marhamat Yulduz. Muhtaram boshlovchi, bugun juda ham chiroyli o'yin bo'ldi. Ya'ni hammamizga kayfiyat va adrenalin bera oldinglar. Va savollar ham juda ham bir-biridan ajoyib va qiziqarli bo'ldi. O'zim ham tanlashda qiynaldim. Eng yaxshi savol egasi bu Navoiy viloyati Gulshirin Karimova. Ya'ni she'riy savol va rektorlik savol menimcha barchaga. Gulshirin Karimovani Navoiyga muhlisimizni tabriklaymiz. Sizga Agrobank 10 million so'm pul mukofoti beradi. Xo'sh, eng faol bilimdon kim bo'lganini bilaylik. Ekspertlar Farruh Rafiqov, Shahnoza Soatovalarga murojaat. Marhamat Farruh, boshlang. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Assalomu alaykum. O'zib o'tirmayman. Endi jamoa oxirgacha kurashdi. Mana nazimda g'alabani ko'proq xohlagan jamoa sardori bo'ldi. Butun jamoa xohlashdi. Endi oxirida baribir o'tgan o'yindagi natijalar bab ta'sir qilib qoladi-da, ozgina bosim bo'lib qoladi. Menimcha yaxshi o'yinchi Jobir Ahmedov bo'ldi. Jobir Ahmedov hozircha. Qani Shahnoza nima deydi? Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Assalomu alaykum. Jobir Ahmedov har doimgidek o'zini repertuarida juda ham chiroyli, shiddatli o'yin ko'rsatishdi. Men ikkita nomzod o'rtasida ikkilandim. Jobir Ahmedov va Umid Narimov, lekin bergan variantlarini to'g'riligi, ya'ni samaradorligi nuqtai nazaridan men Umid Narimovni tanlagan bo'lardim, yaxshi o'yinchi sifatida. Demak, ikkita nomzod bor. Ulardan birini tanlashimiz kerak. Kelinglar, Jobir ancha yillardan beri ya ancha yil desam uzoq ketadi, ancha oylardan beri eng haligi faol bilimdon nomiga sazovor bo'lmayapti. Shu gal Jobirni e'lon qilaylik. Jobir Ahmedov, siz eng faol bilimdon bo'ldingiz. Bu sizga avans, keyingi oylarda bundan ham zo'r bo'lishingiz uchun.
yozgi mavsumni saralash o'yinlari nihoyasiga yetdi. Bizni oldinda bitta final qoldi. Azizlar, bir haftadan keyin Milliy telekanalda yana ko'rishamiz. Bugungi o'yin tugadi. Yana Zakovatda ko'rishguncha. Xayr, omon bo'linglar.